Assalomu alaykum, hurmatli ayollar. Mana bizada eksklyuziv tanho bo'lgan помбархтlarimiz keldi mana. Помбархт material 3D 3D помбархт. O'sha ходовой poplenni помбархтлigi mana. Trend bo'lgan, trend. Ulgurib qolinglar, sotilib ketishi mumkin. Kimga kerak bo'lsa, tezda murojaat qilinglar, yozinglar, narxini chiroyli qilib hamyonbop qilib beramiz. Sifat va narx a'lo darajada. Narxga ham, sifatga ham javob beramiz. Bozordan arzon narxda xarid qilishinglar mumkin. Eng zo'rlari, eng номер 1 bizada bo'ladi. RGB olmos tekstil matolari. Sifat va narx chidamlilikka javob beramiz. O'zgacha ekanmi, yoqdimi? Qaranglar, qanaqa chiroyli. Ajoyib material ekanmi? Buni toshlariga qaranglar, toshlarini. Voy voy. Bo'rtib chiqqanga o'xshayaptimi? Eng zo'rlari birinchi bizda, keyin boshqalarda bo'ladi. RGB to'qimachilik matolari, Absaxiy Center.